Kamola Aripova xonadoniga azoblash xizmatiga xush kelibsiz. Bugun sizlarni azoblash xizmatida Kamola Aripova shaxsan onajonlari qo'llaridan qovurilgan chuchvaralarni yeb meza qilmoqchilar. Juda qaynog'a onam. Kim? Yechib Humayra yechimopti cho'milgan. Ana yechimopti. Humayra, meniki yeysan? O'zi tukkan chuchvaraga yetmaydi. Конечно. Ko'chanikida. Humayra ko'chanikini. Shunday bo'lmaganlar. Yaxshi tilni fabrikasi bor. Man tukkanimni жалко deysan. Siznikini жалко deb ko'chanikini yeguvdim man qovurishga. Bolalar yesin. O'zimga жалко deyman. Onam tukkanlarni bolalar yegan ishini Man xohlayman. qovurib berdim man o'sha kuni. Ha, bildim. Nima? Meniki. Bilamdi. Man.